Assalomu alaykum hurmatli pensionerlar, ota-onalarimiz, bobo va buvilarimiz hamda ularning farzandlari. Bugungi ma'lumot juda muhim. Chunki iyuldan boshlab pensiya va nafaqa oluvchilarga bevosita ta'sir qiladigan jiddiy o'zgarishlar va tekshiruvlar kuchayishi haqida gaplashamiz. Bu xabar ayniqsa pensiyasini karta orqali oladiganlar, ishonchnoma bilan olayotganlar, boshqa viloyatda yashayotganlar, vaqtincha chet elga chiqqanlar, hujjatlarda eski ma'lumot qolib ketganlar uchun juda muhim. Men bugun sizga vahima qilish uchun emas, balki pensiyangiz to'xtab qolmasligi, pulingiz kechikmasligi, bank yoki pensiya jamg'armasi eshigida sarson bo'lmasligingiz uchun hammasini oddiy tilda tushuntirib beraman. Iltimos, hozirroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ogohlantirishlar ko'pchilikka kech yetib boradi. Ayniqsa oilangizda pensioner bo'lsa, bu videoni ularga ham yuboring. Avval pensiya to'lovlarida ko'p narsa odat bo'yicha yurardi. Pensioner karta ochgan bo'lsa, pul har oy kartaga tushardi. Kimdir ishonchnoma bilan olayotgan bo'lsa, qarindoshi borib olardi. Kimdir boshqa tumanga ko'chib ketgan bo'lsa ham, ko'p hollarda bir muddat eski joyi bo'yicha to'lov davom etaverardi. Ba'zan pasportdagi ma'lumot yangilanmagan, telefon raqami boshqa odam nomida, bank kartasi muddati tugagan bo'lsa ham, odamlar buni keyinroq to'g'rilab yuraverardi. Endi esa eng og'riqli jihat shundaki, 11 iyuldan keyin bunday beparvolik ko'p pensionerga zarar qilishi mumkin. Chunki pensiya to'lovlari bo'yicha ma'lumotlarni solishtirish, shaxsni tasdiqlash, bank rekvizitlarini tekshirish, ishonchnomalar haqiqiyligini aniqlash, yashash joyi va hujjatlar mosligini ko'rish ishlari kuchayadi. Ya'ni tizim endi mayli keyin to'g'rilab oladi degan tartibda emas. Ma'lumot mos bo'lmasa, avval aniqlashtirilsin degan tartibda ishlashi mumkin. Bu nimani anglatadi? Oddiy qilib aytsam, pensiya tayinlangan bo'lsa ham har oy pul avtomatik tushaveradi degani emas. Agar sizning shaxsiy ma'lumotlaringizda xato bo'lsa, bank kartangiz faol bo'lmasa, ishonchnomangiz muddat tugagan bo'lsa, yashash manzilingiz bo'yicha chalkashlik bo'lsa yoki siz uzoq vaqt davomida pensiyani shaxsan olmaganingiz aniqlansa, to'lov vaqtincha ushlanib qolishi, aniqlashtirish talab qilinishi yoki sizdan qo'shimcha hujjat so'ralishi mumkin. Men bu yerda eng muhim narsani alohida aytaman. Pensiya bekor bo'lyapti degan gap emas. Hech kim oddiy pensionerning qonuniy pensiyasini shunchaki olib qo'ymaydi. Lekin hujjat, karta, ishonchnoma, yashash joyi, bank ma'lumotlari tartibga solinmasa, pulingiz o'z vaqtida kelmasligi mumkin. Yomon xabar ham aynan shu. Pensionerlar endi o'z hujjatlariga yanada e'tiborli bo'lishi kerak. Aks holda kechikish va sarsonchilik ko'payadi. Asosiy qism 1. Kimlar xavotir olishi kerak, kimlar esa xavotir olmasa ham bo'ladi. Birinchi toifa. Pensiyasini bank kartasi orqali oladiganlar, hozir ko'pchilik pensionerning puli kartaga tushadi. Bu qulay, navbatda turish shart emas. Farzandlari bankomatdan yechib beradi. Do'konda karta bilan to'lash mumkin. Lekin karta bilan bog'liq muammo bo'lsa, pensiya kechikadi. Masalan, kartaning muddati iyun oyida tugagan, lekin pensioner buni bilmaydi. U iyul oyida pensiya kutadi. Lekin pul tushmagandek ko'rinadi yoki tushsa ham yechib bo'lmaydi. Banka borganda esa kartangiz muddati tugagan, yangisini ochish kerak deyishadi. Endi tasavvur qiling. 72 yoshli odam issiqda banka boradi, navbat kutadi. Pasporti yonida bo'lmasa qaytib keladi. Telefon raqami nomida bo'lmasa SMS kelmaydi. Mana shunday oddiy e'tiborsizlik bir necha kunlik yoki hatto bir necha haftalik muammoga aylanishi mumkin. Ikkinchi toifa. Ishonchnoma orqali pensiya olayotganlar. Masalan, bu yurishga qiynaladi. O'g'liga yoki keliniga ishonchnoma bergan. Avvallari ba'zan ishonchnoma muddati tugaganini kechroq payqab, keyin yangilab yurishardi. Endi esa ishonchnoma muddati o'tgan bo'lsa, to'lov berilmasligi mumkin. Misol uchun, pensioner oyiga 1.200.000 so'm pensiya oladi. Ishonchnoma 5 iyul kuni tugagan. O'g'li 15 iyulda borib pulni olmoqchi bo'ladi. Tizimda ishonchnoma muddati tugagani ko'rinadi. Natijada pulni ola olmaydi. Keyin notariusga borish kerak. Pensionerning o'zi bora olmasa, uyga notarius chaqirish kerak bo'ladi. Bu esa vaqt, xarajat va azob degani. Uchinchi toifa, boshqa joyga ko'chgan, lekin pensiya hujjatlarini ko'chirmagan pensionerlar. Masalan, odam rasmiy ro'yxatda Samarqandda, lekin 2 yildan beri Toshkentda farzandinikida yashayapti. Pensiya esa eski manzil bo'yicha yurib turibdi. Agar tizimda yashash joyi, bank bo'limi, pensiya hujjati va shaxsiy ma'lumotlar o'rtasida savol tug'ilsa,
undan aniqlashtirish so'ralishi mumkin. Bu yerda ham asosiy muammo pensiyani yo'qotish emas, balki pul kechikishi va odamning qaysi idoraga borishini bilmay sarson bo'lishidir. 4-toifa pasport yoki ID karta ma'lumotlari yangilangan, lekin bankda yoki pensiya jamg'armasida eski ma'lumot qolganlar. Masalan, pensioner eski pasportini ID kartaga almashtirgan, lekin bankdagi ma'lumot eski pasport seriyasi bilan turibdi. Pensiya jamg'armasida esa yangi ID karta ko'rsatilgan. Bank tizimi va pensiya tizimi solishtirilganda nom, tug'ilgan sana to'g'ri, lekin hujjat raqami boshqacha. Bunday holatda pul qaytib ketishi yoki qo'shimcha tekshiruvga tushishi mumkin. Bu juda ko'p uchraydigan muammo. 5-toifa. Telefon raqami o'z nomida bo'lmagan pensionerlar. Hozir ko'p xizmatlar SMS tasdiqlash bilan ishlaydi. Pensionerning kartasi bor, lekin telefon raqami nevarasining nomida. Bank operatsiyasi uchun SMS kerak bo'ladi. Raqam faol emas yoki boshqa telefonda. Natijada pensioner bank ilovasiga kira olmaydi. Karta blokdan chiqmaydi, ma'lumotni tasdiqlay olmaydi. 11 yildan keyin shaxsni masofadan tasdiqlash va bank xavfsizligi kuchaysa, bunday kichik ko'ringan masala katta muammoga aylanishi mumkin. Endi kimlar xavotir olmasa ham bo'ladi. Agar sizning ID kartangiz yoki pasportingiz amalda bo'lsa, bank kartangiz muddat tugamagan bo'lsa, pensiyani o'zingiz olayotgan bo'lsangiz, yashash manzilingiz va hujjatlaringiz mos bo'lsa, ishonchnoma bilan bog'liq muammo bo'lmasa, siz ortiqcha vahima qilmasangiz ham bo'ladi. Lekin baribir tekshirib qo'yish foydadan xoli emas. Chunki muammo odatda pensiya kuni kelganida bilinadi. Odam oldindan tekshirsa, bir odatda hal bo'ladigan narsa keyin bir haftalik tashvishga aylanmaydi. Birinchi misol, 68 yoshli otaxon oyiga 1 million 1 ming so'm pensiya oladi. Kartasi 2024 yilning iyun oyida tugagan. U kartaning old tomonidagi muddatga e'tibor bermagan. Iyulda doriga pul kerak, kommunal to'lov qilish kerak. Pensiya tushganini bilmoqchi bo'ladi, lekin bankomat kartani qabul qilmaydi. Bankka boradi, navbatda turadi, yangi karta buyurtma qiladi. Yangi karta 2-3 ish kunida tayyor bo'ladi. Shu vaqt ichida odam qarz so'rashga majbur bo'ladi. Muammo katta emasdek, lekin pensionerlar uchun har kuni muhim. Ikkinchi misol. 9 yoshli bo'yida pensiya nevarasi ishonchnoma bilan olib keladi. Ishonchnoma muddati tugaganini hech kim eslamagan. Pensiya kuni nevarasi bankka boradi, pul berilmaydi. Notariusga borish kerak bo'ladi. Bu yotgan holatda bo'lsa, notariusni uyga chaqirish kerak. Ba'zi joylarda navbat bo'ladi. Hujjat tayyorlashga vaqt ketadi. Natijada buning puli qonuniy bo'lsa ham vaqtda olinmaydi. 3-misol. Pensioner chet elga farzandlikka 4 oyga ketgan. Pensiya kartaga tushib turgan. Lekin tizimda uzoq muddat harakatlar, yashash holati yoki shaxsni tasdiqlash bo'yicha savol paydo bo'lsa, aniqlashtirish talab qilinishi mumkin. Ayniqsa odam o'zi mamlakatda bo'lmasa, bankka borish, hujjat ko'rsatish, ariza yozish qiyinlashadi. Shuning uchun chetga chiqayotgan pensionerlar oldindan bank kartasi, ishonchnoma va aloqa raqamini tartibga solib ketishi kerak. 4-misol. Pensioner vafot etgan, lekin qarindoshlari bank kartasidagi puldan foydalanishda davom etgan holatlar ham uchrab turadi. Mana shunday noqonuniy holatlarning oldini olish uchun tekshiruv kuchayadi. Bu halol pensionerlarga yoqimsiz tuyulishi mumkin. Chunki hamma tekshiruvdan o'tadi. Lekin davlat tizimi uchun bunday nazorat zarur, chunki budjet puli faqat haqiqiy egasiga borishi kerak. Shuning uchun ayrim qoida va tekshiruvlar noqulay bo'lsa ham sababi bor. Endi eng muhim nozik jihatlarga o'tamiz. Ko'pchilik mening pensiyam har oy tushadi, menga tegishli emas deb o'ylaydi. Lekin amalda muammo kutilmagan joydan chiqadi. Birinchi nozik jihat, pensiya tushgan bo'lsa ham uni yechish imkoniyati bo'lmasligi mumkin. Ya'ni pul hisobda turadi, lekin karta bloklangan, PIN kod unutilgan, karta muddati tugagan, bank xavfsizlik sababli operatsiyani cheklagan bo'lishi mumkin. Pensioner esa pensiyamni bermayapti deb o'ylaydi. Aslida pul bor, faqat bankdagi texnik yoki hujjat muammosini hal qilish kerak. Ikkinchi nozik jihat, ishonchnoma faqat muddati bilan emas, mazmuni bilan ham muhim. Ba'zi ishonchnomalarda pensiya olish aniq yozilmagan bo'ladi yoki faqat bankdagi ayrim amallar uchun berilgan bo'ladi. Masalan, umumiy vakolatnoma bor, lekin pensiya va nafaqa to'lovlarini olish bo'yicha band aniq ko'rsatilmagan. Bank yoki mas'ul tashkilot buni qabul qilmasligi mumkin. Shuning uchun ishonchnoma tuzayotganda notariusga aniq aytish kerak.
Men pensiya va nafaqani olish, bank kartasini rasmiylashtirish. Kerakli arizalarni topshirish vakolatini bermoqchiman. 3-nozik jihat. Qarindosh bo'lishning o'zi yetarli emas. O'g'il, qiz, kelin, nevara bo'lsa ham hujjatsiz pensiyani olib berish mumkin emas. Men o'g'liman. Men qiziman. Bu mening onam degan gap bank yoki pensiya jamg'armasi uchun yetarli asos bo'lmaydi. Albatta insoniy tomondan tushunarli, lekin pul masalasida huquqiy hujjat kerak. 4-nozik jihat. Pensionerning familiyasi. Ismi, otasining ismi yozilishidagi bitta harf ham muammo tug'dirishi mumkin. Masalan, pasportda Gulnora deb yozilgan, bankda esa Gulnara deb kiritilgan. Yoki otasining ismi bir joyda Abdullayevna, boshqa joyda Abdullayevna o'rniga xato yozilgan. Oddiy ko'ringan bitta harf tizimda mos kelmaslik sifatida chiqishi mumkin. Ayniqsa elektron ma'lumotlar solishtirilganda kompyuter inson kabi. Mayli. Shu odam bo'lsa kerak demaydi. Kompyuter aniq moslikni ko'radi. 5-nozik jihat. Kommunal qarzlar, kreditlar va aliment kabi ushlab qolishlar. Ba'zi pensionerlar pensiyam kam tushdi. Demak, yangi tartibda pulimni kesibdi deb o'ylaydi. Lekin sabab boshqa bo'lishi mumkin. Masalan, sud qarori bo'yicha ushlab qolish bor. Bank kredit qarzdorligi bo'yicha avtomatik yechib olgan. Yoki oldingi ortiqcha to'lov qaytarilayotgan bo'lishi mumkin. Bunday holatda darhol aniqlashtirish kerak. Pul nega kam tushdi? Qaysi asos bilan ushlangan, hujjat bormi? Og'zaki gap bilan cheklanmaslik kerak. 6-nozik jihat. Pensiya qayta hisob-kitob qilinganda ba'zan ortiqcha to'lov aniqlanadi. Masalan, odam bir necha oy davomida noto'g'ri ma'lumot asosida qo'shimcha pul olgan bo'lishi mumkin. Keyin tizim buni aniqlaydi va keyingi to'lovlardan ushlab qolish masalasi chiqadi. Pensioner uchun bu og'ir, chunki u pulni allaqachon ishlatgan bo'ladi. Lekin qonuniy tomondan ortiqcha to'langan summa qaytarilishi talab qilinishi mumkin. Shuning uchun har qanday qo'shimcha to'lov, ustama, nafaqa yoki imtiyoz bo'yicha hujjatlarni saqlab qo'yish kerak. 7-nozik jihat. Yolg'iz yashovchi pensionerlar. Agar odamning farzandlari uzoqda bo'lsa, u bankka borishga qiynalsa, telefondan foydalana olmasa, aynan shunday pensionerlar eng ko'p qiynaladi. Chunki tizim elektronlashgani sari oddiy raqam, SMS, ID karta, PIN kod, bank ilovasi kabi narsalar talab qilinadi. Bu yerda farzandlar va qo'shnilar befarq bo'lmasligi kerak. Pensionerning kartasi muddati, hujjati, telefon raqami, ishonchnomasi tekshirilib turishi kerak. 8-nozik jihat. Firibgarlar faollashishi mumkin. Har safar pensiya, nafaqa, kompensatsiya, yangi tartib, tekshiruv haqida xabar chiqqanda firibgarlar ham harakatga tushadi. Ular telefon qilib, pensiyangiz to'xtab qolmasligi uchun kartangiz raqamini ayting, S kodni ayting. Biz pensiya jamg'armasidanmiz. 21 iyuldan ro'yxatdan o'tmasangiz pul tushmaydi deyish mumkin. Men qat'iy ogohlantiraman. Hech kimga SMS kodni aytmang. Bank kartangizning to'liq raqami, amal qilish muddati, orqa tarafidagi kod, PIN kod, telefoning yeringizga kelgan tasdiqlash kodini hech kimga bermang. Haqiqiy idora hech qachon telefon orqali sizdan SMS kod so'ramaydi. Endi eng kerakli qismga o'tamiz. Siz nima qilishingiz kerak? Men buni qadam-qadam aytaman. Birinchi qadam, hujjatingizni tekshiring. Pasport yoki ID kartangiz amal qilyaptimi? Muddati tugamaganmi? Familiya va ism to'g'ri yozilganmi? Tug'ilgan sana mosmi? Agar yaqinda ID karta olgan bo'lsangiz, bankdagi ma'lumot ham yangilanganmi? Shuni tekshiring. Bankka borganingizda mening shaxsiy ma'lumotlarimni yangilab qo'ying deb ayting. Ikkinchi qadam, bank kartangizni tekshiring. Kartaning old tomonida oy va yil yozilgan bo'ladi. Agar muddat tugagan bo'lsa yoki yaqin oyda tugasa, bankka borib oldindan yangilang. Pensiya tushadigan kuni kutmang. Karta bloklangan bo'lsa, PIN kod unutilgan bo'lsa, telefon raqami o'zgargan bo'lsa, bularning hammasini oldindan hal qiling. 3-qadam. Telefon raqamingizni tartibga soling. Bankdagi SMS xabarnoma qaysi raqamga ulanganini biling. Raqam faol bo'lsin, imkon bo'lsa pensionerning o'z nomida bo'lsin. Agar pensioner telefondan foydalana olmasa, ishonchli farzandi yordam bersin, lekin SMS kodlar begona odam qo'liga tushmasin. 4-qadam, ishonchnomani tekshiring. Agar pensiyani sizning o'rningizga boshqa odam olayotgan bo'lsa, ishonchnoma muddati qachon tugashini bugunoq ko'ring. Unda pensiya olish vakolati aniq yozilganmi? Bank kartasi ochish yoki almashtirish vakolati bormi? Ariza topshirish vakolati bormi? Shularni tekshiring. Muddati tugashiga oz qolgan bo'lsa, oldindan yangilang. 5-qadam. Yashash manzilingizni aniqlashtiring. Agar boshqa viloyat
yoki tumanga ko'chgan bo'lsangiz, pensiya hujjatlaringiz qaysi joyda yuribdi, shuni biling. Doimiy ro'yxat, vaqtincha yashash joyi, bank bo'limi va pensiya bo'limi o'rtasida chalkashlik bo'lmasin. Zarur bo'lsa, pensiya jamg'armasining tuman bo'limiga murojaat qiling. 6-qadam, pensiya miqdorini nazorat qiling. Har oy qancha tushayotganini yozib boring. Masalan, iyunda 1.340.000 so'm tushgan, iyulda 1.020.000 so'm tushdi. Darhol sababini so'rang. Bankdan hisob varaq bo'yicha ko'chirma oling. Pensiya jamg'armasidan hisob-kitob izohini so'rang. Shunaqa bo'libdi deb ketmang. Har bir ushlab qolishning asosi bo'lishi kerak. 7-qadam, hujjatlarning nusxasini tayyorlab qo'ying. ID karta yoki pasport nusxasi, pensiya guvohnomasi bo'lsa uning nusxasi, bank kartasi rekvizitlari, ishonchnoma nusxasi, telefon raqami, yashash manzili, kerak bo'lsa tibbiy ma'lumotnoma. Albatta kartaning orqa tarafidagi maxfiy kodni hech kimga ko'rsatmang. Lekin bank rekvizitlari kerak bo'lishi mumkin. 8-qadam, murojaatni yozma qiling. Agar pensiya tushmasa yoki kam tushsa, faqat og'zaki so'rab qaytmang. Ariza yozing. Arizada familiya, ism, otasining ismi, tug'ilgan sana. Pasport yoki ID karta ma'lumoti, telefon raqami, pensiya turi, muammo mazmuni aniq yozilsin. Masalan, 2025-yil oy uchun pensiya to'lov kartamga kelib tushmadi. Sababini aniqlab yozma javob berishingizni so'rayman. Arizadan nusxa oling yoki qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi oldiring. 9-qadam, qayerga murojaat qilishni biling. Agar muammo kartada bo'lsa, bankka boring. Agar muammo pensiya tayinlanishi miqdori qayta hisob-kitob ustama yoki to'xtatish bo'yicha bo'lsa, pensiya jamg'armasining tuman bo'limiga murojaat qiling. Agar elektron xizmat ishlamasa, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali yoki mahalladagi mas'ul xodimlardan yordam so'rash mumkin. Agar javobdan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi tashkilotga yozma shikoyat qiling. 10-qadam, farzandlar pensioner ota-onasini yolg'iz qoldirmasin. Men buni alohida aytaman. Ko'p pensionerlar uyatchan bo'ladi. Bolalarimni bezovta qilmay deydi. Lekin bitta karta muddati yoki bitta SMS muammosi sabab ular dorisiz, oziq-ovqatsiz qolib ketishi mumkin. Shuning uchun farzandlar oyiga kamida bir marta ota-onasining pensiya kartasi, hujjatlari, to'lovlari joyidami? Shuni tekshirib qo'ysin. Yana bir muhim maslahat, hech qachon vahima bilan qaror qilmang. Agar kimdir 1-iyuldan pensiyangiz butunlay to'xtaydi, tezda menga pul bering, hujjatingizni qilib beraman desa, ishonmang. Rasmiy idoraga boring, bankning o'ziga qo'ng'iroq qiling, pensiya jamg'armasining rasmiy raqamlaridan so'rang. Firibgarlarga aldanmaslik ham bugungi mavzuning eng muhim qismi. Demak, hurmatli tomoshabinlar, 11-iyuldan keyingi eng yomon xabar shuki, pensiya olish jarayonida beparvo bo'lish endi ancha xavfli. Hujjatdagi xato, bank kartasi muddati, ishonchnoma, telefon raqami, yashash manzili yoki shaxsiy ma'lumotdagi mos kelmaslik pensiyangiz kechikishiga sabab bo'lishi mumkin. Yaxshi tomoni esa shundaki, bularning ko'pini oldindan tekshirib osongina hal qilish mumkin. Men sizga tavsiya qilaman. Bugunoq kartangiz muddatini tekshiring, hujjatingizni ko'ring, ishonchnomangiz bo'lsa muddatini aniqlang. Bankdagi telefon raqamingiz faolmi? Shuni biling. Agar ota-onangiz pensioner bo'lsa, ularga yordam bering. Bir kun oldin qilingan tekshiruv bir hafta sarson bo'lishdan saqlaydi. Sizda pensiya kechikishi, karta muammosi, ishonchnoma yoki qayta hisob-kitob bo'yicha holat bo'lganmi? Izohlarda yozib qoldiring, boshqalar ham sizning tajribangizdan foyda oladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni albatta pensioner yaqinlaringizga yuboring. Bunaqa xabarni vaqtida bilgan odam o'z pulini, vaqtini va asabini asrab qoladi.